Odatda yo'l patrul xizmatining maxsus avtomashinalarini tug'ruqxona bo'limlarida kuzatmaymiz. Biroq bugungi o'tar kechasi ushbu avtomashina va uning inspektori xayrli ishning sababchisi bo'ldi. 22-yanvar tungi soat 01:40larda ushbu avtomashinada keltirilgan homilador ayol o'sha zahotiyoq qiz farzandli bo'ldi. 4B112 Farg'ona halqa yo'li avtomobil yo'lining 0-kilometrdan 75-kilometrlari oralig'iga xizmatga jalb etilgan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati 5-safarbarlik guruhi xodimlari har galgidek tungi xizmatni olib borayotgan vaqtlarda yo'l chetida to'xtab turgan Cobalt rusumli avtomashina ichidan ayol kishi tushib, kelinini tug'ruqxonaga olib borishda ko'mak so'raydi. Tungi vaqtda Farg'ona xalqa 4B112 xalqa yo'lining 20-kilometrda xizmat olayotgan vaqtimizda Cobalt rusumli avtomashina to'xtab, haydovchi mazasi yo'qligini aytib, mashinasida homilador ayol borligini aytdi. Yordamga shoshilgan inspektorlar ularni xizmat avtomashinasiga joylashtirib olib ketayotgan vaqtda homilador ayolning holati yomonlashadi. Shundan so'ng ular inspektorlardan tez tibbiy yordamga qo'ng'iroq qilishni so'rashadi. Popga ha men bu chiqdim Toshkentga aka qarab chiqdim biz gayimiz patrulimizga sovg'a olganmiz tayyor ko'payishyapti. Bola tug'ilishi yaqinlashayotganini sezgan xodimlar tez yordamni ham kutmay harakatni davom ettirishadi. Dunyoni ko'rishga shoshilgan chaqaloq tibbiyot bo'limiga yetib kelib ulgurmay yo'l patrul xizmati avtomashinasida tug'ildi. Tug'ruqxona shifokorlari tomonidan zudlik bilan ko'rsatilgan tibbiy yordam natijasida ona va bolaning salomatligiga hech qanday ziyon yetmadi. Ona bola çoğunluğun kutuğu alıştı. Çakalık kız bola kutuştu. Vardı. 3200 lira. Boyu 50 santimetre. Salamat, salamat ona bola. Shirin uyquda yotgan qizaloqqa katta umid bilan tikilayotgan onasi inspektorlardan minnatdor ekanligini va farzandini kelajakda yo'l patrul xizmati xodimasi qilish niyati borligini bildirdi. Yaqinda katta operatsiyani boshidan o'tkizgan va salomatligini endi tiklayotgan Farhodjon aka o'g'illari xorij safarida bo'lganligi sababli turmush o'rtoqlari Inobatxon opa bilan kelinlarini tug'ruqxonaga olib ketayotganda avtomashina boshqaruvida biroz noqulaylik sezgani bois yo'lda to'xtab qolishganini va ana shu paytda inspektorlar ko'makka kelmaganida Xonobod qishlog'idan Pop tuman markaziy shifoxonasiga borguncha ko'ngilsiz hodisa ham bo'lishi mumkinligini ta'kidladilar. 40-30 tezlikda ketayotgandi, xo'jayinimni mazasi yo'q edi. Keyin kelinimga endi to'lg'oq bino kelib qoldi. Farzand kelish kerak endi, tug'ilish kerak. Shunda nima qilishni bilmay qoldim men. Hayron qoldim endi. Qarasam, gay xodimlar turishgan ekan. Ularga shunday tushdim, shu kelinim ona bo'ladi. Yordam bering. Endi u holatini tushuntirib bera olmayman. Desam bular bir og'iz gapim bilan xo'p bo'ladi. Deyişti, darı kelinimde aldık. Bu mesem kelinim kandı halatta buladı. Şimdi ben indi. Muzlap kalışı mümkün de çakalağımız. Şimdi soğuk hararette. Şunu da kutsam bulduk. Bunu terminal acısla bulmaydım. Benim buna kadar borusunu oylamak yani. Şunu da bari maşinamız çarlı gazını kurtarmaya kaldı. Şunu da bir ağız gelmemizde bağırıp, rayon panikinesi bağırıp, ceylaştırıp, kolayla rahmet. Hemenlerine rahmet. Kışlak aklımız hepsi eşitip oluştu bunu. Geyi kıstıkıldı, dişi yaptı hepsi. O da halese, katta bulsa, ben şey geyi kadımı kırmakçımız biz, farzantımızı. Sizlerge havas kılıp. 21-yanvar tongidan 22-yanvar tongiga qadar tuman markaziy shifoxonasining tug'ruq bo'limida 7 nafar chaqaloqlar tug'ildi. Ammo ularning ichida Soliyevlar oilasining qizalog'ini shifokorlar va qishloq ahli hali ko'p eslab yurishadi. Chunki qizaloq hamma qatori tug'ruqxonasida emas, balki patrul avtomashinasida dunyoga kelgan.